Az birodarlar. Harakat qilamiz. Lekin dekabrda oxiri kelganda bitta mavzuni tushunsak ham chaynayveramiz. Bilsak ham gapiraveramiz. So'rayveramiz. Siyqas chiqib ketgan har yili bitta mavzu. Siyqas chiqib ketgan o'sha bitta mavzuni takror yangi yil mavzusini ko'taraveramiz. O'zimiz bilamiz, lekin bilib turib undan forchga qidiramiz. Ha degan narsani javobni kutamiz. O'zi bizniki emas narsani talab qilamiz. Tushuncha berishini so'raymiz. Imomdan imom saylaymiz. So'z yuritamiz, aql yuritmaymiz aziz birodarlar. So'zni qanaqa yuritamiz biz? Ha, palon imomni eshitib keluvdim. Mana bunaqa dedi. Piston imomni eshitib keluvdim. Mana bunaqa dedi. O'zi nima ekanligini tushuntiribmiz u biz. O'zi bizga bu qanaqa kirib kelganini ham tushunamiz, bilamiz. O'zimiz qachon milliy do'ppimizdan bittasini kiydik biz? Kiymaganmiz. Qachon kiydik biz? Milliy bo'lgan do'ppimizni. Farzandimizga qachon biz milliy bo'lgan do'ppimizni kiydirdik? Faqat janozada kiyadi. Boshqa payt kelmayapti-yu farzandlarimiz. Lekin qizil shapkani kiydiryapmiz-ku. Har yili yangi yil deymizda qizil shapka kiydiraveramiz. 15 kun, 20 kun oldin qizil shapka kiydiryapmiz. Lekin imomni chaynashdan nariga o'tmayapmiz. Ahlilim sinib qolsa xursand bo'lyapmiz. Xursand bo'lyapmiz. Ha, sindirib tashadim, yangi yildan savol beruvdim, mot qilib tashadim. Biz kimni mot qilyapmiz biz? Biz shuni tushunib yetmayapmiz. Har yili berilayotgan narsani qaytarib berib, tashvishga qo'yayotganimizdan, u ham bir inson ekanligidan biz tushunib yetmayapmizmi? Qachon biz mana shu savol to'xtatamiz? Payg'ambar alayhisolatu vasallam nima dedilar? Qaysiki bir qavm o'zini boshqa qavmga o'xshatar ekan, qiyomatda shu qavmdan borib joydan turadi dedilar. Biz o'zimizni kimga o'xshatmoqchimiz? Butun dunyo kuzatib turibdi. Musulmon ulamolarimizni sindirish payiga tushib olganmiz biz. Nimaga shu ishni qilamiz biz? Tagiga qancha vagonlab narsa yozib yuboryapmiz. Nimaga ularni biz poddershka qilmayapmiz? Suyamayapmiz ularni biz. Qaldirg'och bo'lib sinib borayotgan ahli ilmlarimizni nimaga biz qo'llab yubormayapmiz? Aziz birodarlar, bekorga bu misolni keltirmadimmi? Biz suyanishli kerak bo'lgan insonni suyamasan, qayerdagi insonlarni qilig'ini qilib, shapkasini kiyib, kiyimini kiyib, ko'chada hassa ushlab, umrimizda soqol qo'ymaganmiz, soqol qo'yib olib, sunnatni ham ustidan kulib va hokazo nima ishlar qilyapmiz o'zi biz? O'zimiz tushunar-tushunmas nimalar deyapmiz biz? Aziz birodarlar, qachon biz shu narsani to'xtatamiz? Qachon biz o'zimizga kerakli bo'lgan savollarni so'raymiz? Boshqa din vakillarining ustidan shunaqa kuling, u din vakillari sizlarni nima qilib tashlaydi? Biz musulmon bo'lib turib, musulmon ulamolar ustidan kulyapmiz u. Al ulama varasatul anbiya dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Biz kimni ustidan kulayotganimiz bilib olaylik biz. Nimaga biz azizlar, birodarlarimiz hammamiz birikib ahli ilmlarimizni suyamayapmiz? Shu narsani biz bilishimiz kerak aziz birodarlar. Tushunib yetishimiz kerak. Kimlarni sindirayotganimizni tushunishimiz kerak. Bitta ilm ahliga savol beryapmiz, boshqasiga beryapmiz. U berayotgan savolimizga Qur'ondan, oyatdan, hadislardan bizlarga dalil keltiryapti. Dalil keltiryapti bizga. Lekin boshqasiga borib, yana sinab, internetga qo'yib, uni ustidan kulib, nimalar qilyapmiz biz musulmonmiz-ku?
Müslüman Müslüman sen küladı mı? O birbirine birader yemez mi? Ahlilimni üstün kılış mümkün mü? Peygamber aleyhissalatü vesselam beni miras horum deyip durgan joyda. Kanaka günahlarga batıyor biz. Şuna sen biz kuru alışımız gerek inşallah.